Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilarimiz, Radar Test Us kanali muxlislari va mehmonlari. Do'stlar, mana bugun biz ajoyib test qilmoqchimiz. Juda ham ko'p savollar ko'payib ketibdi. Qaysi ma'noda? Yaqinda yangi model chiqdi, Silverstone F1 kompaniyasidan Monaco Pro chiqdi. Mana bu do'stlar. Mana bu Monaco Pro o'zi kichkina bo'lsa ham katta ishlarni qilyapti. Shovshularga sabab bo'lyapti hozirgi kunda. Mana bu Monaco Pro bilan undan oldingi akasi Sochi Pro'ni nima farqi bor degan savollar ko'payib ketibdi do'stlar. Mana bu Sochi Pro mana shuni hozir farqini biz tuzilishida farqini ko'rib turibmiz mana. Tuzilishida farqini ko'rib turibmiz. Sarloqada ham ko'rgan bo'lsangiz kerak rasmlarini. Xo'p, demak, buni ekrani katta o'zim qisqacha aytib o'taman. Undan keyin ishlashida farqini ham ko'ramiz. Bormi yoki yo'qmi? Demak, ekrani katta Sochi Pro'ni akasini. Demak, bunda yana kunduzgacha bo'ladigan avtomatikki yorqisini, ya'ni ekranini yorug' yoki xiralashishini mana bu joyda datchik orqali o'zi belgilaydi. Shart emas qo'lingizdan hali yorqisini qo'shish yoki kamaytirish shart emas. O'zi avtomatik aqlli kamaytirib qo'shib ketadi. Bunda esa unaqa datchik yo'q va ekrani unga nisbatan buni kichkina mana ko'rib turibsiz. Bunda Monaco Pro da unaqa datchik yo'q. Endi ichida buni bu yerdan kelayotgan to'lqinni nurni ya'ni radardan chiqayotgan to'lqinning nurini chastotasini ekranda ko'rsatib turadi burchagida. Masalan, lochin ko'zniki 20:15. Lochin ko'zni uzoqdan olsa, hali bazadan aytmasdan turib ham, signaturasidan 20:15 ni bu yerda ko'rsatadi. Bu yerda yozadi lochin deb va albatta lochin deb mana bu stereo dinamikadan gapiradi. Demak, ichida yana filtrlari bor. Qanaqa filtr? Bunda ham bor, lekin bunda grafik filtri bor. Grafik ko'rib turishingiz mumkin. Ya'ni shu bloklayotgan signalni, ka kelayotgan signallarni ham urvinni ko'rsatib turadi, baland pastligini. Xo'p. Umuman olganda buni fishkasi deymiz, ya'ni ichidagi bir qo'shimcha funksiyalari bunga nisbatan ko'proq, shunga loyiq narxi. Xo'p. Endi Monaco Pro yangi modelni aytganimdek, kunduz kechasi yo'q, ekran unga nisbatan kichkina. Yorqisi o'zingiz ruchnoy qilasiz. Undan keyin ovozi bundan past emas, ovozi baland bo'lishi mumkin, lekin past emas Sochi Pro'dan. Ishlashi bir xil. Funksiyalari ichidagi funksiyalari, asosiy kerakli bo'lgan funksiyalari bir xil. Siz uchun kerak bo'lgan funksiyalar qoldirilgan, zarur bo'lgan funksiyalar qoldirilgan. Ortiqcha gerz ko'rsatib turishlari yoki boshqa narsalar bunda yo'q. Shuning uchun ham bundan Sochi Pro'dan bu arzon. Xo'p, endi nima demoqchiman? Lekin usli tili LNA usulitir bunda ham bor, bunda ham bor. Radarni chassisi bularni bir xil. Ishlashini ham hozir ko'ramiz. Qanaqa ishlar ekan? Fishkalari bor, Kurtoy radar detektor, ya'ni Silverstone F1 Sochi Pro qanday ishlaydi? Masalan, lochin ko'zga yoki avtokonga yoki boshqa radarlarga va Monaco Pro'ni ham ko'ramiz, qanday ishlar ekan. Albatta, bizda keyingi sonimizda xudo xolisa mana bu radar detektor ham qatnashadi. Escort AX modeli Amerikadan kelgan radar detektorimiz o'z vaqtida 1000 dollarga sotilgan do'stlar. Ishoninglar gapimga. Hozirgi kunda ham 600-700 dollardan arzon turmaydi. Saytlarda ko'rishlar mumkin, mana qaranglar. Buni ham xudo xolasa tez qilamiz do'stlar. Gapni ko'p cho'zmaymiz, ishga o'tamiz do'stlar. Xudo xolasa sizlarga ajoyib qiziqarli kontent qilaman degan umiddaman. Sizni qiynayotgan savollarga mana bugun xudo xolasa javob olasiz Radar Test Us kanalida. Do'stlar, qani ketdik. Do'stlar, hozir navbatni ukasidan boshladik, ya'ni Monaco Pro'dan boshladik. Kelinglar, hozir bir funksiyasini ko'rib chiqamiz, nastroykasini ko'rib chiqamiz. Qanaqa sozlamada turgan ekan do'stlar, e'tibor beramiz ekranga. Menyu nastroyek. Smart. Голос включён. Тест. При включении диапазон X. Диапазон KU. Диапазон KA. Диапазон K. Yoniq. Hikvision. Yoniq. Lachin. 50% ga. Susaytirilgan sezuvchanlik. Avtokon. Yoniq 100%. Lazer. O'chiq. Chustvitelnost' rejimi trassa. Uravin pols. Vybor ton. Vybor. Vybor tona. KA diapazon. Vklyuchenie ili vy. Smart GPS. O'chirib qo'ydim. Lekin 1200 metr magistral. Trassada 1000. Gorod 1500. Gorod 2 da 1000, ya'ni 1 kilometr qo'ydim. Tushunarli bo'lish uchun shuna qildim do'stlar. Format времени. Автовыключение дисплея. Заставка экрана. Отключение радарной части.
Приглушение громкости ниже скорости. Переход в режим. Автоматик. Экстра приглушение. Предупреждение. Сообщение о... Звуковое оповещение. Маломощный радар. Все, yok, şart emas. Город 2 режимдамыз hozir, çünkü шахардамыз. Город 2 режимда 1 километрге қойганман, GPS бойынша айтады. Hozir ko'ramiz. Qani qanaqa reaksiya bo'lar ekan, avtokonga lobdan yuramiz, undan keyin spinu. Va albatta undan keyin akasiga navbatni beramiz. Bismillah. Ketdik do'stlar. Atidan uzoqdan yoqdim kamerani. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun, masofani ko'rish uchun. Hozir 1 kilometr qolganida lochun kechirasiz, avtokonga 1 kilometr qolganida aytadi do'stlar. Ya'ni GPS bo'yicha aytadi. Keyin esa biz detektsiyani kutamiz do'stlar. GPS bilan, GPS ma'lumot bilan signaturni detektsiyani ajrata bilinglar do'stlar. Butunlay boshqa narsa ular. Sekinlashamiz, qani. Nima gapsiz bo'ladi? Avtokon. Ya dahshat bo'ldi, qaranglar. Автокомгача анча бор болды автокомгача. Камера на 60. 500 метр қойғанда айтты GPS-тан. Лекин жүде ем олыстан уже автоком деп айтты. Тахминан бір 800 метрлар борды. Осы тоқтап тұрмыз, автокомды көріп тұрды достар. Давам етамыз. 400. Do'stlar, ochiq aytsam, o'zichi 300-400 metr ham yetadi radargacha, ishoninglar. U 1 kilometrdan oldi, 900 metrdan oldi deymiz, yoki 800 metrdan oldi deymiz avtokonda, lekin ochiq aytsam 400 metr ham yetadi. Balkim siz avtokonga yetmasdan qayilib ketarsiz. Lekin mana do'stlar, avtokon gap qo'shimgina emas, zo'r oldi do'stlar, mana. Malajiz. Endi hozir orqa tarafga yurib ko'ramiz do'stlar. Spinu. Режим город 2. Orqa tarafga yurib ko'ramiz do'stlar. Do'stlar, hozir mana qayilib oldim. Oldimizda 60. Avtokon bor. Qaranglar do'stlar, qayilib oldim. Avtokonni topib turibdi. 480 500 metr primerni 480 metrdan olyapti avtokonni do'stlar. Endi men hozir to'xtab turibman, yurganim yo'q. Harakat bo'lsa, yursak, xudo xolisa yana menimcha ko'radi avtokonni. Hozir svetoforimiz qizil yonib turibdi, yashil yondi. Xudo xolisa ketdik do'stlar. Kuzatamiz do'stlar, kuzatamiz. Kuzatamiz. Qani, nima gap-so'z bo'ladi do'stlar? 400. 400 metr deyapti. Orqa tarafdan hali avtokonga progressiv bor mana qaranglar. Qanaqa stalbalar bor? Avtokon. Xo'p, qayerga kelganda ishladi? Yaxshi. Yaxshi do'stlar, avtokon mana bu yerda hozir sizlarga ko'rsataman. Mana avtokon do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham ajoyib ishladi mana ko'proq. O'z so'zini aytyapti, gap yo'q. Endi do'stlar, navbatni akasiga beramiz. Qani, qanaqa ishlar ekan? Sochi Pro. Xo'p, do'stlar, endi hozir Sochi Pro ga berdik navbatni. Qani ko'ramiz sozlamasini birgalikda nastroykasini ko'ramiz. Qaranglar do'stlar. Menyu nastroyek. Smart. Avtomatическая работа радар детектора. Голос включен. Тест при включении. Диапазон X, диапазон КУ, диапазон КА, диапазон К, Хиквижн, Лачин, Автокон, Лазер, Анимация, Чувствительность в режиме, Индикатор фильтра. Мана бунда график бор айткан, нима график бор деп? Яркость. Буны хам, айтып өтүп кетемин, кейинчелик. Выбор тона X, выбор тона КУ диапазон, выбор тона КА диапазона, выбор тона Хиквижн. Включение и Smart GPS. Автоматический выбор расстояния до камеры. O'chirib qo'ydim. Magistral 1200 qo'yganman. Trassaga 1000 qo'yganman. Город 1 emas, город 2 deb yuramiz.
Мен қойғанман. Выбор часов. Формат времени. Автовыключение и дисплея. Соны ашып қоямыз. Керемиз бізге. Заставка экрана. Отключение радарной части. Приглушение громкости ниже скорости. Переход в режим город 2 ниже скорости. Автоматический переход в режим автоматический. Экстра приглушение. Экстра приглушение. Предупреждение. Сообщение об звуковое оповещение. Маломощный радар. Xo'p, asosiy menyuni ko'rdik. Endi hozir e'tibor beramiz, qani qanaqa reaksiya bo'lar ekan. Gord 2 rejimdamiz. Avtokonga qarshi yurib ko'ramiz hozir. Oldimizda avtokon bo'ladi, lokdan do'stlar. Ancha uzoqdan kamerani yoqyapman. Farqini bilish uchun. E'tibor beramiz. metrlardan 1 kilometrdan aytdi. GPS bo'yicha aytdi. 800 800 metr deyapti avtobongacha. Mana Koproda shu joylarda bormidi? Qaranglar, qaranglar, qaranglar. 720, 700 metr, 680 metr. 680 metrdan 600. Yomon emas do'stlar, yomon emas. Yo'l burilgan. Shuni ham e'tiborga olinglar. Yo'l to'g'ri kelmagan, burilishdan, ya'ni qayilishdan kelgan, burilib kelgan yo'l. 400. Qiyinligiga qaramasdan yaxshi topdi, yomon emas. 400. Albatta orqa tarafidan ham yuramiz. Spin yurib ko'ramiz hozir. Qani reaksiya qanaqa bo'lar ekan, birgalikda ko'ramiz do'stlar. Avtokonda yozyapsa yana konkretni ko'rib turdi avtokonni. Mana avtokon haqiqatdan ham bor avtokon bo'lsa. Gapi, malajiz. Kelinglar endi orqa tarafga yurib ko'ramiz, spinni hozir ko'ramiz endi. Qaranglar, o'tdik qo'yib yubordi, chotki вообще. Do'stlar, razvorot qilyapman hozir. Avtokonga orqa tarafni yurib ko'ramiz hozir. Xuddi shu joyda to'xtab turganimizda mana Koproda reaksiya bo'lganida qaranglar. Nima deyapti? Qaranglar, avtokon deyapti do'stlar, avtokonni ko'rib turibdi qaranglar. Avtokon deb turdi bolalar, mana qaranglar. 1 2 o'ynab turibdi. Avtokongacha mana shu joyda taxminan 480 metr deganida. GPS bo'yicha balkim 500 metrlardir, grubi aytganda. Ko'ramiz yana. Avtokon. Kamera na 60. Malajiz. 460 ko'rsatdimi? Gap bo'lishi mumkin emas bu bolalar, ko'rib tursizlar. Monaco Pro ham, Sochi Pro ham yaxshi. Uzoqdan ko'rdi. Hozir yana ko'ramiz, natija bo'ladimi yoki yo'qmi? Ko'p bo'ldi. Avtokon. Oldimiz toza bolalar. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rib turibdi avtokonni bolalar. Mana bu yerda avtokon hozir ko'rsataman sizlarga. Mana avtokon do'stlar. Ha, o'zimiz ko'rdik farqini. Qanaqa farq bor? Kommentariyada qoldiringlar. Sizlarning fikringlar qiziq menga. Nima deb o'ylaysizlar? Avtokonga Monaco Pro bilan Sochi Pro ning farqi qanaqa ekan bolalar? Nima deb o'ylaysizlar? Oldidan ham ko'rdik, orqasidan ham ko'rdik. Endi do'stlar, lochin ko'zga ko'ramiz hozir. Do'stlar, hozir oldimizda lochin ko'z bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin rejimlarini ko'rsatdim. Do'stlar, hozir oldimizda lochin ko'z bo'ladi. Rejimmi? Gorod 2 da. Rejim Gorod 2. Do'stlar, hozir lochin ko'zga qarshi yuramiz Sochi Pro da. Gorod 2 rejimdamiz. Qani qanaqa reaksiya bo'lar ekan shahar 2 rejimida? Lochin ko'zga qarshi Sochi Pro da. Atidan yaqinlashtirib qo'yganman ekranga. Masofani uzoqdan ko'rasizlar, GPS bo'yicha ma'lumot olasizlar va detektsiyani solishtirasizlar.
Xudo xolisa tushunarli test bo'ladigan umiddaman. Hozir Gorodovada, undan keyin trassa rejimini ko'ramiz va solishtiramiz. Qani qanaqa farq bo'lar ekan do'stlar. Kamera na 70. Ma'lumot oldik GPS bo'yicha. Gorodova rejimidamiz. Снижайте скорость. Ovozini ko'tarilgazgina. Shahar rejimidamiz do'stlar. 250 metr do'stlar. Gap qilish mumkin emas. Ajoyib. Ajoyib natija. 200. Shahar rejimida ajoyib natija hozir ko'rsataman sizlarga. Ajoyib. Endi trassa rejimida ko'ramiz do'stlar, trassa rejimida. Do'stlar, 1 kilometrcha bor, hali GPSdan ma'lumot oldik, rejimini trassaga qo'yamiz. Rejim город avtomatik rejim, rejim trassa. Qani ko'ramiz, trassada qanaqa reaksiya bo'lar ekan. Oldimizda lochun ko'z bor. Gort rejimida ko'rdik, shahar rejimida 350 metr. Ajoyib natija do'stlar, ishoninglar, ajoyib natija. Hozir kunda lochin ko'zlarga ko'pchilik detektorlar, radar detektorlar ko'rmayapti. Ba'zi birlari ko'rsa ham masofani yaqinroq aytyapti. Снижайте скорость. Endi trassa rejimini ko'ramiz. Qani qanaqa reaksiya bo'lar ekan do'stlar? 600. 600 metr deyapti. Lochin. Do'stlar, trassa rejimida 590 metrmidi? Nechi metr edi? Men ko'ra olmay qoldim. O'zingizlar kommentda qoldiringlar do'stlar. Lochin. Malajiz. Gap bo'lishi umuman mumkin emas. 200. Lochin. Mana do'stlar, lochin chap taraf, o'ng tarafda. Hozir ko'rasizlar, mana lochin do'stlar. O'tdik do'stlar, hozir qo'yaveradi qarab turinglar. Qo'yvor radda do'stlar. Gap yo'q, malajiz. Endi do'stlar, navbat mana ko'proqga. Ukasiga. Do'stlar, qaranglar. Hozir GPS orqali ma'lumot oldik. Ko'ramiz, qanaqa reaksiya bo'lar ekan. Gurudva rejimidamiz. Ma'lumot ko'rinib turibdi sizlarga ekranda, xudo xolisa. 800. Shahar rejimidamiz. Qani qanaqa reaksiya bo'lar ekan? Kuzatamiz do'stlar. Monaco Pro do'stlar, 23-yil modeli. 600. Do'stlar. Снижайте скорость. Do'stlar, gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rdik o'zimiz qanaqa ishlaganini. 400. Albatta fikringizni qoldiring kommentariyada. Avtokonga ham ko'rdik. Lochinga ham ko'rdik do'stlar. Lochin. Действительно это Lochin. Mana do'stlar, lochin radari. Malajiz. Gap bo'lishi mumkin emas, Monaco Pro yorvording lekin. Yangi narsa bu, 23-yilli narsasi. Ajoyib ishlayapti do'stlar. Endi trassa rejimini ko'ramiz do'stlar. Gorodovadan trassaga o'tkazamiz hozir. Do'stlar, hozir GPS bo'yicha ma'lumot oldik, lekin bu shahar rejimida turibdi hali, trassaga o'tkazmadim. Hozir ochki kezmoqchiman. Qani ko'ramiz, ochki bilan qanaqa ko'rinar ekan. Xo'p, ochki kezdim mana, xudo xolasa. Ya do'stlar, lochin yaptimi? 950 metr hozir. Ya lochin chiqib turdi do'stlar. Qaranglar, lochin ikki chiqib turdi. Qoyil, lekin hozir men buni menyusidan. Xo'p, menyusdan dedim mana, rejimidan. Rejim avtomat, rejim, rejim trassa. Trassaga qo'ydim do'stlar. 950 metr bor lochingacha. Qani ko'ramiz, kuzatamiz. Nima gap so'z bo'ladi? Mana ko'proq rekord qo'yib yuborgan radar detektor. Agar hozir mana shu uzoqdan olsa lekin haqiqatdan ham rekordni qo'yadi lekin. 800. 800 metr. Lochingacha ancha bor hali. Снижайте скорость. 600. Lochin. Dahshat do'stlar.
600 metr de, 590 metr. Boya optur tohta kırganımda dostlar, 950 metreden bir. 400. Lekin снижайте скорость. Uzila, kuriyla, baho beriyla, hiç hanaga, orta tarafki hocat yok, maktaşki hocat yok. Bugünkü günde, hazırki günde. 200. Rekord derece ayeti yaptı Loçun Koz dostlar. Rekord derece. Şunu yapsalar mı? Bana Loçun Koz. Loçun. Просто порвал дейді ұрысшасыға. Біз оғарды болылар. Чочыт башады. Молодец, леген мана көпіру. Рекорд қойды болылы. Рекорд. Лачин. Рекорд қойды болылы. Рекорд қойды. Гәп ұрысшым керамаз. Молодец. Достлар, ена бір мәрт үйіп көрмекші ман. Çünkü topladı aramızda şuna insanlar tasadüfüdü. Tosattan şuna kovup kalışı mümkün, tasadüf şuna kovup kalışı mümkün. İkinci kendinizi şuna işlemedeki dediğin negatifler için, biz geçemediğiler için. Hazır bana bu Loçun Koz kuramız. Aldığımızda Loçun Koz buladı. Kanı kuramız kanaka reaksiye bularken. Loçun. Ya halı kuzgalışın mı laytı attı dostlar kareli. Halı Loçun geçem neç kilometre halı, neç metre diyene kilometre doğru mu? Kanı, dehşet bu Allah, ne madde attı bu? Айтты мы 500-ге рекорд қоймады деп. Рекорд қойып орды деп, осы көреміз яна. 800. 800 метр бар деп айтты Лочингачан. Күзетеміз достар. Лачин. Дәхшат. Икінші де мен алмады достар. Шунда ем 500 метрден зиятты. Şundan 500 metreden ziyade. Şu an ile. Bunun ortada mı kısa indi bu? 400'de. Gel kuruşunu kuramaz. Zor. Duyisti. Loçun. Reyalin işlep tuttu Loçun. Bana dostlar. Kurduk Loçun'u dostlar. Gap buluşumu göremez. İkinci urunuştan yama olmadı dostlar. Benim olan ulgürseyle buladı. Eğer şu signaturasından Loçun da baksa hakikaten kameranı benim olan üspetkiseyle buladı dostlar. Kulasana uzunmuz, kulasak uzunmuz kelamız dostlar. Fikirlerini komentarıda koldurlar dostlar. Dostlar, bana karıyla kanı, yani begona signalı kes tuttu. Manoko Pro'da, Sochi Pro'da, kulas Silverstone kampanyasında acayip funksiyon var. Karıyla bana. Ket yapsalar tezliydi. Kanı koru attı, sırası kesip taşı attı. Yani bir gana tamih signalı kesip taşı attı. Filtrasyası zor işlep durdu. Bana bu furalarda buluşu mümkün, boşka buluşu mümkün. Kullas bir gana signalını şunun için hem bu signal turni radar detektör bir gana signallarını filtrasyı kılıp ozu alakı da bana karakteriyle korosuna mı kesip taşı attı bana. Bir marta tit qiladi. Shu paytda e'tibor berasizlar, qarasizlar yon atrofga. Haqiqatan radar bormi yoki yo'qmi? Ha, demak bu pamex ekan. Yana yo'lingizni davom etaverasiz. Bu pamex olib, taqirlab, tuqurlab boshingiz og'ritmaydi. Shu joylari yaxshi chiqqan bu kompaniyani shu funksiyalari juda ham qulay. Ayniqsa uzoq yo'lga ketadigan shoferlarga qulay menimcha. Mana hozir necha minut bo'ldi? Hozir mana necha marta oldi? Bir minut içinde iki marta oldu mu? Lekin koy vardı. Trasse rejimi de. Çüstü tenisi balan. Siz uçerdeki balan bugün rejimde mi dostlar? Dünya metaforik olanımız elbette. Aldığımızda yani furalar hareketi yaptı. Sizler gibi atiden radar detektörünü menüsünü kursu yapmam. Yo'lni ko'rsatsam ham bo'lardi, lekin mana bu menyu displeysi yaxshi ko'rinmasligi mumkin. Shuni hisobga olib sizlarga mana bu ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilyapman. Bo'ldi do'stlar, hozircha pamex yo'q. Man kelyapti chap tarafda. Pamex olmadı. Ko'rdinglarmi qanaqa ishlayapti mana bu Pro? Endi Sochi Pro'ni filtratsiyasini hozir ko'ramiz do'stlar. Qani qanaqa filtratsiya qilar ekan do'stlar. Boya yukarıda aytib o'tdim, keyin tushuntiraman deb, endi hozir tushuntirishga harakat qilaman do'stlar.
Mana dostlar, grafit degan narsa mana shu bo'ladi. Suvchi Pro'da mana mana shunaqa yaxshi funksiyalari bor. Demakki, hozir kelayotgan begona to'lqinlarni ko'rib turibdi. Bizga kerak emas to'lqinlar. Furalar kelyapti chap tarafda. Tamirlarni kesib turdi do'stlar. Haqiqiy radarning to'lqini bo'lsa, bittada ko'rib, signaturasidan tanib bizga darrov lochin, yo bo'lmasa avtokon yoki multiradar yoki Hikvision, xullas Cardon shunga o'xshagan radarlarni sirasi aytadi do'stlar. Bu joyda lochin ko'z radarimiz 1 oydan beri ishlamayapti do'stlar. O'ng qo'lda lochin bor. 1 oy bo'ldi ishlamayapti. Chap tarafta avtokon bor, u ham ishlamayapti. O'tdik do'stlar. Mana ko'rib turibmiz, qanaqa kesyapti. Ko'rib turibmiz, qanaqa kesyapti to'lqinlarni. Do'stlar, mana o'zimiz ko'rdik natijani. Endi natija yomon emas, mening fikrim. Ajoyib ishladi ikkita radar detektor ham o'zini kuchini ko'rsatdi. Lekin men iltimos qilgan bo'lardim, juda ham katta xulosaga kelishga hali erta yoki bir nuqta qo'yishga ham erta. Chunki biz oldimizda boshqa radarlarga hali bularni tekshirmadik. Biz bugun faqatgina avtokonga va lochin ko'z radarlariga test qildik va o'zimiz o'z ko'zimiz bilan ko'rdik masofani. Lekin Monaco Pro tan olish kerak haqiqatan. Mana bu Monaco Pro do'stlar ancha uzoqdan lochin ko'zni aytyapti. Rekord darajada aytyapti. Birorta radar detektor menimcha mana bu Monaco Pro'daki hozirgi kunda aytyapman. Ololmasa kerak. Masofasini aytyapman. Deteksiyani aytyapman. U GPS bilan deteksiyani adashtirib qo'ymanglar do'stlar. GPS mana buni 1200-1500 ga qo'ysangiz ham GPS dan kamera deb aytish mumkin, lekin bizga deteksiya qiziq do'stlar va signaturadan nurini ko'rib nomini nom-monom ayta olgani bizga juda ham qiziq. Mana shu radar detektorini kuchini, mana shu radar detektorini ya'ni sifatini bizga bera oladi do'stlar. Ya'ni shu shundan bizga darak beradi. Xo'p, gapni ko'p cho'zmaymiz. Xulosaga mana o'zimiz kelamiz, xudo xolasa, yana videolarni ham ko'ramiz do'stlar. Undan keyin bir qiziqarli ma'lumotlarni olamiz. Uning uchun nima qilamiz? Uning uchun agar obuna bo'lmagan bo'lsak, obuna bo'lamiz do'stlar. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, joningiz sog' bo'lsin. Like'larni bosinglar do'stlar, chunki qancha like bosilsa, bizning videolarimiz trendga chiqadi, boshqa do'stlarimiz, yaqinlarimiz ham ko'rsin. Ularga ham rekomendatsiya bo'lib borsin do'stlar. Xo'p, va mana bu qo'ng'iroqchani bosmagan bo'lsangiz, bosib qo'ying. Xudo xolisa, yangi-yangi foydali, aniq ma'lumotlardan ortda qolib ketmaysiz degan umiddamiz inshaalloh do'stlar. Men esa vaqtni ko'p cho'zmayman. Yangi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan hozircha g'oyibona xayrlashaman do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.